Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana onlayn Namangandan xolamiz zakaz qiluvdi. Zakazlari binoga kelib berdi ishlarini. Mana bu ishlari brokerali divan. Buni funksiyalarini ko'rsatib o'tamiz. Xudo xohlasa mana sifatli bo'lgan holati. Bu mexanizmlar rossiyskiy yaxshi mexanizmlar inshaalloh. Mana tumbalari. Mana ochilganda bu 40 ga 2 metr bo'lgan holati bu. Endi yig'ishtiringchi. Ishlashlar xudo yengil. Bu mana jurnal ya. Stol bo'lgan holatda. Doskalarimiz 70 ga 1.70 lik bo'ladi. Orqalarini bu yakka spanli holati. Bu spigalarni ham ko'rsatib o'ting funksiyasini. Ikki xil funksiyada turadi bu ham. Bu sal yotoqroq holati. Bu sal tikkaroq holati mana. O'tirib ko'ringchi o'zingiz bitta qulayliklari. Qulayliklari. Xudo xohlasa hamma joyida. Bitta chiroyli dasturxon bo'lsa bo'lsa. Inshaalloh. Xolajon, rosa ekanmi? Ha, rosa ekan. Mana menga mana Andijonda mana shu yigitlar ilohim umrlari uzoq bo'lsin, rizqlari ulug' bo'lsin. Amin. Mana shu xonadonimga mana ushoqlardan olib keldi, uzoqlardan. Juda ham chiroyli, ajoyib narsa ekan. Qo'llari dard ko'rmasin. Ishonchli ekanmi? Ishonchli ekan. Mana uyimga qo'ydirdim. Zo'r, qulay, materiallari ham o'zimga yoqdi. Buyurtma qilganligim uchun sifatli qilib, juda chiroyli qilib olib kelishibdi. Ishoninglar, bularning ishlari halol ekan, zo'r ekan, juda yaxshi. Ilohim omadlarini bersin. Allohu akbar.